Salam do'stlar. Dialog serialiga xush kelibsizlar do'stlar. Sizlar bilan bugun Sports Car Racing igrasini o'ynab maza qilib dam olamiz do'stlar. Bu video olishimdan oldin ham men ozgina o'ynadim do'stlar. Do'stlar, tushunmay qoldingiz. Yana boya gidiyor do'stlar. Tushunmadim do'stlar. Вообще tushunmadim. İyi. Ne bo'lyapti do'stlar? Nasıl yapamiz? Babi tamam do'stlar. Do'stlar, aytgancha like va obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Bu bizning ijodimiz uchun ancha zarur do'stlar. Do'stlar, kommentariyga yozinglar, biz qanaqa o'yin o'ynaylik. Do'stlar, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Mana do'stlar, birinchi o'yinni oldik.
Juda ham ajoyib ega ekan do'stlar. Mana do'stlar, birinchi o'rin oldik. Do'stlar, qaytadan boshlanib ketdi bu. Mayli. Mashinani kuchaytiramiz do'stlar. Yok, yaşmayacak. Uzun. Yani wow. Ben şu kokuyu yaxshi ekan do'stlar. Do'stlar, mana bular nega ikkita yulduz bo'lgan? Mana. Do'stlar, video ustiga men bu o'yinning rasmini va videoning rasmining tagida bu o'yinning nomini yozib qoldiraman do'stlar. Playmarketdan olib yuklab bemalol o'ynashlaringiz mumkin. O do'stlar, ko'proq kishi qiziq bo'ldi degani.
Do'stlar, bu o'yinda ham olmasligimiz kerak ekan bu yo'lda. Do'stlar, judayam ajoyib ekan. Menga juda yoqdi do'stlar. Yo'q. Nahotki. Ya do'stlar. Ya. Ya do'stlar. Ya bu bedi. Вообще. Ya ben oynayamiz. Пока. İkinci bölüm gezdik. Yana qaytadan. Mana shu yashil juda ham yomon o'ynagan do'stlar. Şu Yok dostlarım. Of, bu yol juda qiyin ekan bu yo'li.
Ha, bola ko'rib turibsan. Dostlar 3. mesela. Dostlar like ve abone olursanız çıkmasın. Biz sizlere şu için ihlaf yapacağız. Bağlanın notu. Dostlar bugunga yetadi. Hayır dostlarım. Like ve abone olup qo'yish esdan chiqmasin. Hayır.